ustozimiz Muhriddin akam, xoliqov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ruhlari shod bo'lsin. Muhriddin akamni akalari Shohib aka, xoliqov o'tirdilar, bitta qarshi chalib bersinglar. Sizlarga o'zlari bosh bo'lib Shohib akam, Muhriddin akam yonlarida olib yurganlar, Muhriddin akamni o'g'itlarini bizga yetkazib, bizni to'g'ri yo'lga solganlar ko'p. Darslarni olganmiz, Shohib aka sog' bo'ling, kelganingiz uchun katta rahmat. Ta'zimdan sardoim sog' bo'ling, rahmat. Aziz yurtdoshlar, hamda ushbu davrada Gulsara Kenayeva o'tiribdilar. Muhriddin akamizni umr yo'ldoshlari Gulsara Kenayeva. Xush kelibsiz. Bitta davraga qarang. To'ylardan kech kelgan paytlarimiz ko'pincha tong azonga yaqin kelardik. Biz student edik u payt, talaba edik. Shu ertalab tongda kelishimizga qaramasdan kenim shu taomlar tayyorlab turardilar. Men san'atkor oilasi shunaqa bo'ladi. Shunaqa qiyinchiliklar bo'ladi. Shular hammasiga bardosh berganlar. Kenim uchun yana bitta qarshi chalib qo'yinglar. Kenim, xush kelibsiz. Albatta, hozirgi qo'shig'imiz ustozimiz ruhlari shod bo'lsin. Hammamiz yoqtiradigan Muhriddin akamiz Xoliqov qo'shiqlaridan sizlarga ijro etib beramiz. Gulchira qiz o'ynasin. Qo'shiq aytay soz bilan, ey soz bilan. Gulchira qiz o'ynasin, ey o'ynasin. Qiz o'ynasin, o'ynasin. Yoqday yonib labi, yonib labi. Eshilib ipak kabi, ipak kabi. Qochga to'lib qalbi, to'lib qalbi. Gulchira qiz o'ynasin, qiz o'ynasin. Oromi jon davramiz, ey davramiz. Ushbu xandon davramiz, ey davramiz. Do'st qadrdon davramiz, davramiz. Gulchira qiz o'ynasin, o'ynasin. Ko'ngillar rohat etsin, rohat etsin. Mehrini berib ketsin, berib ketsin. Mehrini berib ketsin, berib qiz o'ynasin, o'ynasin. Yo'q nazgi yo'q nozga, yo'q rohat ushab nozga. Har maqom, har sozga. Yo'q rohat ushab nozga, yo'q nazgi yo'q nozga. Har maqom, har sozga.
Gulchira qiz o'ynasin.